Assalomu alaykum, yurtdoshlar, sog' salomat yuribmisizlar? Bugungi videorolik ham стяжка, beton mikserda qoriladi полный. Keyin трамбовка apparat обязательно uriladi. Undan keyin членки yayiladi. Сетка tashaladi yana. Сетка betonning markazi o'zida qoladi. Членки dan tashaladi desa ham sho'r chiqmaydi. Bir chetdan ko'rsatamiz. Сетка lar yana yorisi bu tarafi betondan chiqadi, yorisi bu yana qayriladi. Bir butav bo'lib quyiladi. Пылемот, оплатки hammasi yana direkt belgilaridan berib qo'yibdilar. Bu yana 30 metr, oyon tarafi 30 metr. 60 metr yere bir deganda quyilyapmiz bir butavatib. Qo'llab quvvatlab turasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Стяжки, bordyur, fundament ishlataman deganlara yurakchani qizartirib samolyotga uchiramiz. Gidroliki. Ustuna vertolyot uriladi. Birinchi taralkisinde alt tashlab kana oryan tarafına yaldırak turgan yeri bıçakında urilgan yeri. Yana 1.20lik. Yan tarafi 30 metr, yani 30 67 metr yeri bir butun quyadigan instrumentlar bor yana. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlar turadi. Bemalol telefon aytaverasiz. Bu ishimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida. Yana yaldirab turibdi.